Bittasini urib tashladim. O'zimga yarasha shug'ullanganman. Xonanda Jasur Umirov qamoqxonadagi kunlari haqida. Andijon shahri hokimi ishdan olinadi. Dollarning o'rniga yangi elektron valyuta tashkil etilishi mumkin. Angliya dollardan zaxira valyutasi sifatida foydalanishdan voz kechmoqchi. 350 mingga yaqin suriyaliklar Turkiyadan uylariga qaytishdi. Shahram G'iyosov, sobiq jahon chempionini birinchi raundda yo'q nokautga uchratib, kamarni himoya qildi. O'zbekistonda ichki ishlar organlari xodimlari mustaqillik bayramiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Fazoda birinchi jinoyat sodir etildi. Yarim milliardli jackpot egasini topdi. El-yurt taqdiriga loqaytlik. Bu sotqinlikdan ham yomon. Prezident qator tashkilotlarni tanqid qildi. Buxoroda harbiy qism xodimi pora bilan ushlandi. Toshkentda nomusga tegish jinoyati 7,5 baravar ko'paygan. Surxondaryoda 200 konchisi ish tashlagan korxonaning 9 rahbari bo'shatildi. Oqish kompaniyasi Navoiyda katta shifoxona quradi. Reklama uchun uzr so'rab qolamiz. Ekranlarda murojaat uchun keltirilgan raqamlar asnosida Sof Savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Gijjaga qarshi kurashmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oqdovlarni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, shu o'rinda semirmoqchi yoki yozmoqchi, muskullaringizni chiroyli qomatga ega bo'lishni xohlasangiz, agarda sizda urologik muammolar yuzaga kelgan bo'lsa yokida bo'lmasam 100% ishonchli soch soqol o'stirish vositasini izlayotgan bo'lsangiz, Sof Savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Ekranlarda chiqib turgan murojaat uchun taqdim etilgan raqamlarga hoziroq aloqaga chiqing. Avvalambor assalomu alaykum. Sizlar Bekiki TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugun biz sizlarga shou biznes yangiliklari va dunyoda bo'layotgan va O'zbekistonda bo'layotgan voqea hodisalar haqida batafsil so'zlab beramiz. Albatta, videorolikimizga like bosishni, shu o'rinda obuna bo'lishni esdan chiqarmaysiz degan umiddamiz. Agarda sizlar yangiliklarga, shu biznes olamiga qiziquvchanlik juda ham baland bo'lsa, albatta qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying. Andijon shahri hokimi ishdan olinadi. Andijon shahri hokimi Dilmurod Rahmatullayev ishdan olinadi. Kunuz manbasi xabar berishchi 26 avgust kuni Andijon viloyati hokimi Shuhrat Abdurahmonov ishtirokida o'tkaziladigan yig'ilishda Rahmatullayev lavozimidan ozod etilgani ma'lum qilinadi va shaharning yangi hokimi tanishtiriladi. Dilmurod Rahmatullayev 2016 yildan buyon Andijon shahriga hokimlik qilib kelayotgandi. Dollarning o'rniga yangi elektron valyuta tashkil etilishi mumkin. Angliya dollardan zaxira valyutasi sifatida foydalanishdan voz kechmoqchi. Angliya banki raisi buning o'rniga yangi elektron valyuta tashkil etilishi mumkinligi haqida bayonot berdi. Angliya banki raisi Mark Carney AQSh dollardan zaxira valyuta sifatida foydalanishga qaramlik katta tavakkal hisoblanadi. Shu tufayli unga muqobil variant sifatida yangi elektron valyuta tanlashni taklif qildi. Ko'p qutbli dunyoda ko'p qutbli valyuta kerak degan Carney. Unga ko'ra jahon tovarlari savatchasiga asoslangan yangi elektron valyuta tizimini muvozanatda tutishga yordam beradi. Bittasini urib tashladim. O'zimga yarasha shug'ullanganman. Xonanda Jasur Umirov qamoqxonadagi kunlari haqida. Xonanda Jasur Umirov eksklyuziv intervyu berdi. Intervyuni jurnalist Feroz Muhammad tashkillashtirdi. Jasur Umirov suhbat davomida qamoqxonada o'tkazgan kunlari haqida gapirib berdi. San'atkor bo'lganim uchun ko'zim ochildi. U yerda yashirinib bosh kiyimlarni bostirib yurasiz. Sizni tanib olganlar Jasur Umirov, qani edi telefonim bo'lsa rasmga tushardim deyishadi. Ochig'ini aytaman, u yerda ko'chadan ham yaxshi yashadim. O'sha yerda ham ishga al bo'ldi kerak bo'lsa. Bittasini urib tashladim. Juda ham maqtanib urushqoq bo'laman deya olmayman, ammo o'zimga yarasha shug'ullanganman. Bu narsalar hammasi yoshlikda o'tib ketdi. Endi bu yoqiga faqat yaxshi hayot, yaxshi ijod, yaxshi orzu, bo'lachaqaga harakat qilaman xudo xohlasa degan Jasur Umirov. 350 mingga yaqin suriyaliklar Turkiyadan uylariga qaytishdi. 23 avgust kuni Turkiyaning chegara qo'shinlari tomonidan olib borilgan harbiy amaliyotlar natijasida Furot qalqoni va Zaytun filiali operatsiyalarda terroristlardan tozalangan 346 mingdan ortiq suriyalik Suriyadagi yashash joylariga qaytishdi dedi Turkiya tashqi ishlar vaziri Mevlid Chavusho'g'lu Livandagi qo'shma matbuot anjumanida. Livan poytaxti Bayrutda rasmiy jurnalistlar bilan bo'lgan suhbatda Chavusho'g'lu suriyalik qochqinlarning o'z vatanlariga ixtiyoriy ravishda qaytishiga e'tibor qaratdi. Uning aytishicha, Turkiya Livan bilan suriyalik qochqinlar vatanlariga qaytganda xavfsizlikni qanday ta'minlash borasida o'z tajribalarini baham ko'rishi mumkin. Biz Livan, Yordaniya va Iroq bilan suriyalik qochqinlarning o'z mamlakatlariga qaytishlari bo'yicha qo'shma forum tashkil qilishimiz mumkin dedi vazir.
Anaxolos fazoda birinchi jinoyat sodir etildi. AQSh fazogiri Anna Makleyan xalqaro fazo stansiyasi bortidan ajralish protsessida bo'lgan turmush o'rtog'i Samir Ordenning bank hisoblariga ruxsatsiz kirishda ayblandi deb xabar berdi KPRC telekanali. Agar uning aybi isbotlansa, u fazoda jinoyat sodir etgan ilk inson bo'ladi deydi To'g'ri O'z. Hisobdagi mablag' yo'qolmagan, ammo Orden garchi hisobdagi mablag'i yo'qolmaganini tan olgan bo'lsa-da, shaxsiy ma'lumotlarning o'g'irlangani uchun AQSh Federal savdo komissiyasiga shikoyat bilan murojaat qildi. NASA bu xabarlarga munosabat bildirmagan. Annaning ota-onasi esa NASAga murojaat qilib, tekshiruv o'tkazishni so'ragan. Ammo NASA bu xabarlarga munosabat bildirmagan. NASA: Anna Makleyan amaldagi fazogir. NASA bu borada ma'lumotga ega emas va xodimlarning shaxsiy hayoti yoki ishi haqida hech qanday izoh bermaydi. Anna Makleyan amaldagi fazogir deya rahbariyat javobidan iqtibos keltirilgan xabarda. Oilaning moliyaviy ahvoli tartibda ekanligini tekshirgan. Makleyanning advokati Rusty Hardin New York Times gazetasiga bergan intervyusida uning mijozi shunchaki oilaning moliyaviy ahvoli tartibda ekanligiga ishonch hosil qilish uchun hisob holatini tekshirganini aytgan. Eliyurt taqdiriga loqaydlik bu sotqinlikdan ham yomon. Prezident qator tashkilotlarni tanqid qildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida 23 avgust kuni ta'lim tizimiga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Kunoz muxbiri xabarga ko'ra, yig'ilishda ayrim maktablardagi poraxo'rlik, tamagirlik haqida ham so'z yuritildi. Yana bir masala, hozirgi vaqtda ayrim maktablarda byudjet mablag'laridan noto'g'ri foydalanish, poraxo'rlik, tamagirlik ko'rinishlari uchrab turibdi. Bu haqiqatni afsus va nadomat bilan aytishga majburmiz. Maktab tizim bilan bog'liq g'oyat muhim masalalarni hal qilish uchun keng jamoatchilikning ishtiroki zarur. Bu borada jamoatchilik nazoratini kuchaytirish kerak. Afsuski, mahalla va nuroniy kengashlari, xotin-qizlar qo'mitalari, deputatlar, yoshlar ittifoqi, siyosiy partiyalar maktab muammolari bilan yaqindan va jiddiy shug'ullanayotgani yo'q. Holbuki ularni yetish bo'yicha aynan shu tashkilotlar jonbozlik ko'rsatishi zarur. Ustozni kim ulug'lashi, el yurtga kim tanitishi kerak? O'zini shu sohaga mas'ul deb biladigan barcha ziyolilarimiz emasmi? Axir dunyoda yon atrofimizda qanday keskin raqobat, g'oyaviy, mafkuraviy kurash ketmoqda. Shunday murakkab bir vaziyatda haqiqiy ziyolining qo'l qovushtirib, tomoshabin bo'lib o'tirishga haqqi bormi? Takror aytaman. El yurt taqdiriga loqaydlik bu sotqinlikdan ham yomon. Bunday salbiy illatlarga ayniqsa muqaddas ta'lim dargohlarida mutlaqo o'rin bo'lmasligi kerak, dedi Shavkat Mirziyoyev. AQSh kompaniyasi Navoiyda katta shifoxona quradi. AQShning Yus kompaniyasi Navoiy shahrida klinik diagnostik laborator tadqiqot bazasi va test tibbiy yordam markazi quradi. 19 avgust kuni O'zbekistonning Amerikadagi elchisi Javlon Vahobov kompaniya direktori Mark Winters bilan uchrashgan. 17 may kuni O'zbek-Amerika-Kanada biznes forumida Navoiy viloyati hokimligi va Yus kompaniyasi loyihani amalga oshirish uchun memorandum imzolagan. Loyiha qiymati to'g'ridan-to'g'ri investitsiya kiritish orqali 24 million dollarni tashkil qiladi. Loyiha ishga tushgach 200 odam ish bilan ta'minlanadi. Buxoroda harbiy qism xodimi pora bilan ushlandi. Buxoro tumanidagi harbiy qismda ishlovchi xodim Kogonlik fuqaroning ukasini tanishlari orqali harbiy qismlardan biriga ishga kiritib qo'yishini aytib, evaziga 4000 dollar so'ragan. Joriy yil 18 avgust kuni Buxoro shahridagi Karvon buyum bozori qarshisidagi bekat oldida xodim kelishilgan puldan 3000 dollarni olgan vaqtida ushlangan. Holat yuzasidan unga nisbatan Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-chi qismi va 211-moddasi 1-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Yar
yarim milliardli jackpot egasini topdi. Xalq bankining omad lotto lotareyasida bir fuqaro yarim milliard so'mdan ko'proq 531 million so'm jackpotni yutib olgan. Bu galgi tirajda quyidagi raqamlar tushgan: 6, 19, 5, 1, 33. Keyingi son jackpoti 223 million so'm deb e'lon qilingan. Sharqona lotto lotareyasida esa jackpot rekord summaga chiqqan edi. 1 milliard so'm. O'zbekistonda ichki ishlar organlari xodimlari mustaqillik bayramiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Mustaqillik bayramini ko'ngildagidek tinch osuda o'tishini ta'minlash uchun esa O'zbekiston ichki ishlar vazirligi va uning quyi tizimlari tomonidan bayram oldi tadbirlari tashkil etilib, alohida hozirlik ko'rilmoqda. 24 avgust kuni Toshkentdagi Milliy stadionda mustaqillik bayrami oldidan ichki ishlar vazirligining markaziy apparat xodimlarining xizmatga shayligini aniqlash maqsadida saf ko'rigi o'tkazildi. Unda sohaviy xizmat xodimlari saf tortgancha ichki ishlar vazirligi alohida namunali ko'rgazmali orkestr tomonidan chalingan jangovar kuylar sadosi ostida saf yurishlarini o'tkazib, ularning tashqi ko'rinishi, bayram davomida ularga zarur bo'ladigan buyumlar va jangovar shaylik yana bir bor tekshirildi. Toshkentda nomusga tegish jinoyati 7,5 baravar ko'paygan. Toshkentda joriy yilning 1-yarmida 15 ta nomusga tegish jinoyati sodir etilgan, bu o'tgan yilning shu davriga nisbatan 7,5 marta ko'p. 2018-yilning 1-yarmida poytaxtda nomusga tegish holati 2 marta yuz bergan. Bunday jinoyatlar faqatgina Toshkent shahrida ko'paymagan. Jizzax viloyatida 3tadan 9taga va Toshkent viloyatida 6tadan 11taga ortgan. Bu haqda Oliy Majlis Senatining Mudofaa va Xavfsizlik masalalari qo'mitasi a'zosi Boymatjon Rasulov yuqori palataning 21-yalpi majlisida ta'kidlab o'tdi. Qalampiroz muxbirining xabar berishicha, Farg'ona, Qashqadaryo, Xorazm, Buxoro va Namangan viloyatlarida nomusga tegish bo'yicha jinoyatlar kamayishiga erishilmagan. Shuningdek, jinoyatlarda bevosita voyaga yetmaganlar ishtiroki ham Toshkent viloyatida 25%ga. Guruhlar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar esa Toshkent, Surxondaryo va Farg'ona viloyatlarida oshgan. Shahram G'iyosovning sobiq jahon chempioniga qarshi jangida bittagina zarba berildi. Havaskor boksda jahon chempioni, Olimpiya o'yinlari finalchisi, bugungi kunda professional boksda faoliyat olib borayotgan Shahram G'iyosov biroz avval Meksikada navbatdagi jangini o'tkazdi. Centro de Usos Multiplies arenasida tashkil etilgan jangda bokschimizga kolumbiyalik Darlis Peris raqiblik qildi. 10 raundga mo'ljallangan jang 30 soniyaga ham yetib bormadi. Shahram birinchi aniq va kuchli zarbasidayoq sobiq jahon chempionni texnik nokautga uchratdi. Bu bilan G'iyosov chempionlik kamarini o'zida saqlab qoldi. Eslatib o'tamiz, Shahram shu kungacha prof boksda 9ta jang o'tkazgan va ularning barchasida g'alaba qozongandi. 7ta nokaut. Sobiq jahon chempioni Peres esa professional ringda 41 marotaba jang qilgan. Ularning 34tasida g'alaba qozongan, 22ta nokaut, bugun 5-chi mag'lubiyatini qabul qilib oldi. 4ta nokaut. 2 jang durang natija bilan yakunlangandi. Surxondaryoda 200 konchisi ish tashlagan korxonaning 9 rahbari bo'shatildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumanida joylashgan Sharg'un ko'mirda joriy yilning 14-15 avgust kunlari 200 nafar xodimlar tomonidan ish tashlashlari bo'lib o'tgani haqida xabarlar tarqaldi. Ushbu xabar keng jamoatchilikda turli xil tushunmovchiliklarni keltirib chiqarmasligi uchun O'zbekiston temir yo'llari rasmiy bayonot berdi. Ushbu holat bo'yicha O'zbekiston temir yo'llari rahbariyatining joriy yilning 14-avgustdagi buyrug'iga asosan maxsus ishchi guruh tashkil etildi.
ishchi guruh O'zbek ko'mir bosh direktori o'rinbosari, O'zbek ko'mir ijro intizomini nazorat qilish bo'limi boshlig'i, iqtisodiy tahlil va prognozlash boshqarmasi bo'lim boshlig'i o'rinbosari, yuridik boshqarma, yurisconsulta, ichki audit xizmati auditori, O'zbekiston temir yo'llari kasaba uyushmasi, Respublika kengashi bo'lim mudiri, mehnat muhofazasi, texnika va sanoat xavfsizligi, Surxondaryo boshqarmasi bosh mutaxassisi, Termiz MTUning xodimlar va ijtimoiy masalalar bo'limi boshlig'i va kasaba uyushmasi hududiy qo'mita raisidan tashkil topgan. Sharg'un ko'mir korxonasida ishlab chiqarish bilan bog'liq masalalar ko'rib chiqildi. Tushunmovchiliklar yuzasidan barcha ishchi xizmatchilarga to'liq ma'lumot berilgan. Jumladan xodimlarga oylik maoshlarni belgilash tartibi, mukofot pullari haqida ham tushuntirish ishlari olib borildi. Shundan so'ng xodimlar yana ish joylarida o'z ishlarini davom ettirishgan. Maxsus komissiya norozilik holatlarini atroflicha o'rganib chiqdi. Natijada 9 nafar mansabdor shaxs o'z lavozimidan ozod etildi. Ma'lumot uchun, korxona bo'yicha o'rtacha ish haqqi miqdori 2 343 ming so'mni tashkil etadi. Jumladan asosiy faoliyat bilan shug'ullanadigan kasb egalari bo'yicha ko'mir qazib olish zaboyining kon ishchisi 3 800 000 so'm, yer osti elektr chilangari 2 100 000 so'm, yer osti mustahkamlovchisi 2 490 000 so'mni tashkil etadi. Qayd etilishicha, korxona ishchilarini ishlab chiqarish ko'rsatkichlariga bog'langan holda mukofotlash nizomlari ishlab chiqilib tasdiqlangan.